Do'stlar, sizlar bilan men Dark Games va Edit. И do'stlar, biz bugun Minecraft o'ynaymiz. Do'stlar, uzr, ko'p shuncha kunlar o'tdi. Do'stlar, uzr. Nima edi? Manda yaqin ertaga yangi video chiqadi. Do'stlar, uzr, ko'p video yozolmayman, 1 soatlik yozolmayman. Do'stlar, menga YouTube qo'ymayapti-da. 15 minut bo'lishi kerak deydi. Kutamiz. Do'stlar, 50 obunachiga 50 obunachiga stream bo'ladi. Do'stlar, bosinglar. Mana shu yil oxirigacha 50 obunachi bo'lishimiz kerak, do'stlar. Sizlar o'shanda 50 obunachi bo'ladi. Oh, mana do'stlar, mana. Mana do'stlar, kim ko'rmagan bo'lsa, nechinchidir? Bu nechinchidir? Esimdan chiqib ketdi. Uzr do'stlar. Kreativim o'chib qoldi. Shuncha kun bo'lmadi. Uy, o'ylamanda boy aka. Boy aka bilsalar. O'yla. Do'stlar, bu videoda ikkinchi yana qism bo'ladi. Do'stlar, men esimda yo'q, 7-mi, 6-mi, nechinchidir qismda qishloq haqida. Hozir do'stlar, kim ikkinchi, birinchi qismlarni ko'rgan bo'lsa, hozir oldingidek boshlaymiz. Biz mana shu videoni uzr. Voy. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Ikkinchi marta hozir oldingidek boshladik videoni. Novaneta Arena. Mana bu yerda har xil narsalarim. Mana bu yerda podvalim bor. Mana. Mana do'stlar, menda podvalim bor. Mana shu yerda qilmoqchi edim. Hozir lekin boyagi bang'atarlar podvalimni bo'ldi podvalim. Mana ikkita otim, uni 3 ta 4 ta stakka sotishim mumkin. Shu ketdik. Nima tura olaylik. Qishloqqa. Ho, qalaysan, Grok? Ko'p ko'rishmadik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aka. Brat. Hamma. Hamma. Комната испытания. Ya kerak. Hozir ovqatga kelgan bo'lsam. Hozir bizamiz 1 2 3 1. Do'stlar, keyingi videolarim. Assalomu alaykum. Ha, nima olasan? Hech balo yo'q ekan. Nima bor ekan sizda? Do'stlar, mayli olmayman. Nima bor sizda? Hozir qarang. Bizada kartoshka bor, pechenye bor, non bor, sabzi bor, olma bor. Unda menga kartoshka bilan pechenye и sabzi. Ha, hammasi 13 izumrud chiqadi. Ancha arzon. Nimadir bo'ldimi? Yo'q, просто skidkaladi. Ha, bo'ldi. Unda hozir sandig'ingizga olaman. Do'stlar, ko'rasizlarmi? Namcha arzon ekan. O'tgan videolarimda hammasi 33 izumrud bo'lardi. Osh, kartoshka, pechenye, sabzi. Noncha nechi pul turadi? Ho, non turadi 300 izumrud. Olmachi? 200 izumrud. Yo'q, undan non bilan olmayam bering. Ho, sandan 5 izumrud. Rahmat. Do'stlar, non juda arzon bo'lib ketibdi. Mana. Non bilan pechenye. Non bilan olma. Каменщик, sizda nima bor? Кирка. Ho, mandan кирка larim bor. Voy, топор ga yetmayapti-da, olmoslik. Bitta qarasam bo'ladimi o'zi? Do'stlar, almashmabdi-yu. Oho. Rosa ko'p ekan qilichlar. Mana bitta броник imiz. Do'stlar, oldingi videomda prank haqida qishloqni o'g'irladik degan videoda. Ya, assalomu alaykum. Броник, ne mer uyda nima qilyapsiz? Hech narsasini o'g'irlamoqchiman. Faqat hech kimga aytmagin, iltimos. Ho, nima haqida gaplashyapsanlar ikkaloving? Assalomu alaykum, mer. Shunaqa ish nimada? Ho, rahmat sanga. Man ketaman. Nima? Yo'q. Yo'q, nima, nima? Man ketaman. Bor. Bor, bor. Bala. Mer. Ha, nima bo'ldi, игрок? Mer, mana shu yerda броник da sizni narsalaringizni o'g'irlamoqchi bo'luvdi. Ha, nima? Manga chaqir uni. Hozir, mer. Seni chaqiryaptilar. Ha, berdingmi? Ha, o'g'irlash yomon. Bor, kir. Kir. Kir tez-tez. Eshitdingmi? Hozir shunaqa uradilar seni, ishongan. Davay, kir. Qayerga qochasan? To'xta. To'xta, hozir. Bor. Qayerga tushding? Tushding, cho'milgan ekanmading sen. Seni mer chaqiryapti, u. Ho, bormayman. Osiyting merga. Mer. Ho, qani u? Axir kirgisi kelmayapti-da. Ho, unda qilich mayda qilichdan mayda bir qilich odamga borgan, o'shdan qilich olib ko'tiga tiqib qo'ygan. Yosh житель ga. Xo'p, do'stlar. Мечник. Ho, nima, игрок? Nima bo'ldi, игрок? Ha, menga qilichingizni berib turing, любой da. Ho, hozir beraman. Olur, любой da. Rahmat. Bir. Qancha? Biroq, ay, uzr. Ishtoq mayli, sekin deb qo'yding. Uzr. Assalomu alaykum. Oy, nima? Sen yomon odamsan. Mana buni ko'ryapsanmi? Ko'ryapman. Endi ko'tingga tiqib qo'yaman, bu yoqqa. Bu yoqqa. Yordam beringlar. Bu yoq og'zingni yop. Bu yoqqa to'xta. Voy, mer, yordam bering. To'xta dedim senga, to'xta. Qani? To'xta. Ha, игрок, nima bo'ldi? Anaqa qilichingizni olsam bo'ladimi? Bepulga? Ha. Конечно, olur. Kerak bo'lsa, keyinroq berasan. Xo'pmi? Hop. Do'stlar, kimdir mana shu yerdan o'tdimi? Mayli. Mayli, xayr. Do'stlar qochib ketdi-da. Nima do'stlar? Do'stlar nima? Orqangda turdi. Qarab kelich. Rahmat do'stlar. Ammaladi. Rahmat do'stlar. To'xta. Mana men bil ko'tiga tiqib qo'ydim. Malades. Endi ketdim ben. Zo'r qilding. Malades. Billa qaytaraman. Yo'q, lo'r kerak bo'lsa. Yo'q, kerak emas, o'zimda bor. Mayli, xayr. O'z qornim ochib ketdi. Endigina turdim. Soat endigina 11:59 ma? To'xtanglar. Assalomu alaykum, Mirat. Ha, qalaysan, Ingroq? Nima olasan? To'xtang, Mirat. To'xtang. Xo'sh, nima bor ekan sizda? Oho. Bir zumrudga shuncha. Chami? Hozir shu yerda to'xtab turing. Hozir olib chiqay zumrudda. Ozgina kerak edi. Do'stlar, 1 2 qani. Xo'sh, qayerda edi zumrudlarim? Yo'q. Mana bu yerdami? Yo'q. Qani zumrudlarim? Pastdamikan? Yo'q. Bu yoqdami? Yo'q. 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 Mana bu yerda yo'q balkimdir. Bitta sabzavot. Sabzavotim bor ekan. Ne olishimni o'zim ham bilmayman. Mana yerda yagodlarim. Короче, vay. Do'stlar, topolmadim zumrudlarimni. Nima do'stlar? Nima? Anaqa sekretli joylarimda qarab ko'r. Ha, rahmat do'stlar. Esimdan chiqib ketibdi. Hozir chiqay. Hop, 1 2 3 4. Qaysi edi? Mayli, mana bundan qaraymiz. 1 2. Aytdi bloklar faqat. Mayli, вообще. В общем, menga bitta blok olamiz. 1 2 1. Asqli. 1. Jitel qansiz? Ha, qalaysan, Ingroq? Nima olasan? Mana, taxtalar. Mana bundan. Ha. Boshuncha bera olaman, uzr. Mayli, hech nima qilmaydi. 32 ta mana shunaqasidan beray. Kerak edi, do'stlar. Taxtalar hech qachon lishniy bo'lmaydi. Naytga tiqib qo'yinglar. Naytda taxtalar bo'ladi. Xo'sh, tepada bizada o'zinglar bilasizlar. Anaqa mana bu yerda balkonim bor. Do'stlar, menga modlarni o'tkazaymikan yoki anaqa uchun kreslolarga. Ha, do'stlar? Ha? Mayli, o'tkazsam mayli. 14 minut bo'pti. Do'stlar, to'xtab turinglar. Hozir o'tkazaman. Do'stlar, hozirgina topdim. Короче, do'stlar, hozirgina topdim. Do'stlar, keyingi videoda ko'rsatib beraman. Do'stlar, birinchi shorts videomni eng eski edi do'stlar. Sizlar o'rganmoqchi bo'lsanglar, oldingi videolarimni ko'ringlar. O'shanda 850 nechadir prosmotrlarni yig'ib qo'ygan. 1000 ta bo'lganda post qo'yishim ham mumkin. Do'stlar, sizlarga stop qilib beraman tezroq kirish uchun. Mana dekoratsiyalar qildim. Mana do'stlar. Hammalarga xayr, do'stlar. Rahmat ko'rganinglarga. Hammalarga xayr. Лайк, подписка, комментарий.